Qaranglar, turk qaynonam qanday yuvishni o'rgatgan. Клубника sezoni kelyapti. Ertaga zaharlanib qolib, yo'q, unaqa bo'ldi, bunaqa bo'ldi, bunaqa kasallik chiqdi deb yurmang. Turk qaynonam faqat shuni o'rgatgan har doim yuvishida. Hozir mikrobini ham, kirini ham, qurtini ham ko'rsataman sizga oxirida. Chayni soda bu, bir qoshiqcha, kichkina qoshiqcha solasiz. Sirka solasan. Bu beyaz sirka, o'zimizda уксус deydi, anaqani tayyorlangani. Somsa bilan qo'shib yeymiz-ku. O'shani tayyorlangani. Suvimizni solamiz. Keyin shu sirkadan bu choy stakan, o'zimizda piyolacha, yarim piyolachadek solasiz. 20 minutcha kutishingiz kerak, qizlar. 20 minutcha yetadi. Shu turish 20 minutcha kutamiz. Hozir men sizga ichidagi to'kiladi. Hamma kiribi, mikroblari tagiga to'kiladi. Уже boshladi, suvini rangini qarang. Ko'rdingizmi? Hozir ko'rsataman sizga. Qurtlar ham chiqadi buni ichida. Hali 20 minut bo'lmasdan qara shuni. Mana qara. Qora qora. Ko'rdingizmi? Qarang, qarang, mikrobini dunyoni Yemoqchi hamma bo'lgan. joyida. Bolalaringizga bermang yuvmasdan. Birinchi o'rinda soda, sirka. Agar уксус dan solmoqchi bo'lsangiz, yarim qoshiqcha soling. Ko'rdingizmi? Tirik Buni yana tirik. yuvishimiz kerak. Ya, sirkali sodali suvda turdi, 3 marta yuvdim. Endi bolalaringizga bersangiz bo'ladi. Bu foydali bilgini hammaga yuborib qo'yishni unutmang. Top toza bo'ldi.